67-chi trek. 19-chi. Av. Ertasiga danglarning qorni yana ochdi. Bu g'orning havosi ishtahani karnay qilib yuborarkan. Asr bugun ortiqcha xarajatdan qutuldim deb o'ylagandi. Chunki u juda tejamkorlik qilib, kechagi jo'janing yarmini bir burda non bilan kulbaning burchagiga bekitib qo'ygan edi. U ovqatni yeb bo'lishi bilan tashnalik sezdi. Biroq u buni e'tiborga olmaslikka urindi-da, sabr qildi. Bu uzoqqa bormadi. Tomog'i qaqrab, tili tanglayiga yopisha boshladi. Sabri tugab, soqchini chaqirishga majbur bo'ldi. Soqchi eshikni ochdi. Mahbusga notanish odam edi bu. Danglar eski tanish bilan gaplashganim ma'qul deb Pepinoni chaqirdi. Hozir janob oliylari, hozir, dedi zum o'tmay kirib kelgan qaroqchi. Danglarga umid bag'ishlaydigan hozir javoblik bilan. Buyursinlar, ichimlik keltirishsin, dedi asir. Janob oliylariga ma'lum bo'lsinki, dedi Pepino. Rim shahrining atrof tevaragida vino nihoyatda qimmat. Unda suv bera qoling, dedi danglar zarbani qaytarishga urinib. Janob oliylari suv ichmoqchilarmi? Ammo bu vinodan ham tanqis narsa. Hozir hamma yerda qattiq qurg'oqchilik. Yana eski maynavozchilikka o'tdingiz shekilli, dedi danglar. Chakkalardan shovullab ter oqayotgan bo'lsa-da, o'zini hazillashayotganga solib iljayib qo'ydi. Hoy og'ayni, menga qarang, dedi u Pepinoning pinagini buzmay turganini ko'rib. Sizdan atiga bir stakan vino so'rayapman. Nahotki shuni ham bermasangiz. Men sizga aytdim-ku, janob oliylari. Axir biz chakana savdo bilan shug'ullanmaymiz. Bo'lmasa, bir butulka bering. Qanaqasidan? Arzonrog'idan. Hamma vinolarning narxi bir xil. Qancha? Butilkasi 25 ming frank. Yaxshisi, sizni talab teringizni shilib olmoqchimiz deb qo'ya qoling-da, dedi xitob qilib g'amgin ohangda. Ehtimol boshlig'imiz shunaqa niyatdadir, dedi Pepino. Boshliq? Kim u? O'tgan kuni sizni uning huzuriga olib borishgan edi. Qayerda u? Shu yerda. U bilan ko'rsam bo'ladimi? Nega bo'lmas ekan? Xashpash deguncha Luigi Vampa danglar qarshisida paydo bo'ldi. Siz meni chaqirdingizmi? So'radi u asirdan. Janob, siz meni bu yerga olib kelganlarning boshlig'imisiz? Shunday, muhtaram janob. Xo'sh, nima gap? Men uchun qancha haq talab qilasiz? Yoningizdan 5 millionni bersangiz yetadi. Danglarning kapalagi uchib ketdi. Janob, mening bor pulim shu. Katta bir davlatdan qolgani. Agar siz uni tortib olsangiz, jonimni ham sug'urib olgan bo'lasiz. Sizning qoningizni to'kish taqiqlangan. Kim taqiqlagan? Biz kimga itoat qilsak, o'sha kishi. Demak, siz ham kimgadir itoat qilarkansiz-da. Kimga? Boshlig'imizga. Men sizning o'zingizni boshliq deb o'ylagandim. Men mana bularning boshlig'iman. Ammo mening ustimda yana boshliq bor. O'sha boshlig'ingiz ham kimgadir itoat qilsa kerak-da. Albatta. Kimga? Xudoga. Danglar o'ylanib qoldi. Tushunmadim, dedi u. Balkim. Men bilan bunoqa muomala qilishni ham o'sha boshlig'ingiz buyurganmidi? Ha. Qanday niyatda? Bilmadim. Bora-bora hamyonimda xemiri ham qolmaydi-ku. Ehtimol. Menga qarang, dedi danglar. 1 million bersam yetadimi sizga? Yo'q. 2 millionchi. Yo'q. 3 million. 4 million. 4ni bersamchi? Meni bo'shatib yuborish sharti bilan 4 million beraman. Bo'ptimi? Nega endi 4 million beraman deyapsiz?
o'zi 5 million turadi-ku axir, dedi Vamba. Sudxo'rlik, janob bankir. Ha, menimcha o'ta ketgan sudxo'rlikning o'zginasi. Oling hammasini. Eshitdingizmi? Hammasini oling-da, meni go'rga tiqib qo'ya qoling. Tinchlaning, janob. Tinchlaning. Tajanglik qilmang. Asablaringiz bo'shashib, ishtahangiz karnay bo'lib ketadi-da, har kuni 1 million, 1 millionlik ovqat yeydigan bo'lib qolasiz. Tejamkorlik yaxshi narsa. Pulim tamom bo'lib qolsa, sizga bitimni beraman axir, dedi jahli chiqib danglar. Unda och yotaverasiz. Och yotaveramanmi? Dedi rangi o'chib danglar. Shunday bo'lsa kerak, dedi pinagini buzmay Vamba. Axir siz meni o'ldirmaymiz dedingiz-ku. To'g'ri, o'ldirmaymiz. Ochimdan o'lib ketsam-chi? Unda nima bo'ladi? Bu boshqa gap. Yo'q, yo'q, ablahlar, dedi xitob qilib danglar. Yovuz niyatlaringizga yetolmaysiz. Shu yerda o'lish peshanamga yozilgan ekan, ertaroq o'lganim yaxshi. Ming xil qiynoqqa soling. Meni azoblang, o'ldiring, ammo bir chaqa pulga ham imzo qo'yib bermayman. Ixtiyor o'zlarida, dedi Vampa va kulbadan chiqib ketdi. Danglar g'azabdan bo'kirib o'zini postakka otdi. Bu odamlar kim ekan o'zi? Bu yerdagi boshliq kim? G'oyibona boshlig'i kim bu badbaxtlarning? Ular nima maqsadda shunday qilishyapti? Nega hamma jarima to'lab qutulib ketadi-yu, u qutula olmaydi? Qandaydir noma'lum qasos yo'lida uni qurbon qilishga urinayotgan bu ablahlarning niyatini barbod etishning eng yaxshi yo'li tez o'zini o'zi qiynab o'ldirish. Biroq o'lmoq, jondan kechmoq osonmi? Danglar umrida birinchi marta o'lim to'g'risida o'ylayotgandir. Birinchi marta Azroilni chaqirarkan kayfi uchib vahimaga tushayotgandir. Ha, shunday. Mana, ajaling yetdi sening deb keladigan ana shu Azroilning basharasiga bir daqiqa ko'z tikish vaqti keldi endi. Adanglar shu topda quturgan, so'ngra jazavasi qo'zg'ab jon jahdi bilan o'zini har tomonga otib xatardan qutulishga urinayotgan yirtqichga o'xshardi. U qochishni o'ylab ko'rdi. Biroq atrofdagi devorlar qoyalardan qalin, kulbadan chiqadigan yagona yo'lkada haligi maxluq kitob o'qib o'tiribdi. Uning orqasida yaroq aslahali bir necha odam savlat to'kib yuribdi. Uning sabr toqati 2 kunga arang yetdi. Shundan keyin 1 million to'lashga rozi bo'lib, ovqat talab qildi. Juda mazali ovqat keltirib berdilar-da, va'da qilingan millionni olib chiqib ketdilar. Shu damdan boshlab baxtsiz asirning hayoti faqat chekinish, itoat qilishdan iborat bo'lib qoldi. Sho'rlik azob cheka-cheka butunlay holdan toydi. Endilikda undan nima talab qilsalar bajo keltiraverdi. Shu zaylda 12 kun o'tdi. Davr surgan vaqtlardagidek shohona tushlikni boplab tushirdi-da, qancha summaga chek yozib berganini hisoblab chiqdi. Hisob kitobdan ravshan bo'ldiki, atigi 50 ming frank puli qolibdi. Shu on uning ahvoli ruhiyatida g'alati o'zgarish yuz berdi. 5 millionni berib yuborgan bankir oxirgi 50 ming frankini saqlab qolishga qaror qildi. Butunlay och qolsam-da, 50 ming frankni bermasligim kerak, deb ahd qildi. Miyasida umid uchqunlari paydo bo'lganday tuyuldi. Allaqachonlar xudodan yuz o'girgan betofiq hozir uni esga oldi. Ha, xudo ba'zan mo'jizalar yaratadi. Uning amri bilan balki g'or yorilib ketar. Balki papa o'qchilari bu la'nati g'orni ochib kirib, uni qutqarib olishar. U vaqtda 50 ming frank cho'ntagida qoladi. Bu pul bilan ochlikdan o'lmay, bahol qudrat tirikchilik qilish mumkin. Bankir xudodan ana shu 50 ming frankni o'zida qoldirishini tilab yig'ladi. Yalinib yolvordi. Shu alfozda danglar xudoni dilida bo'lmasa-da, tilida takrorlab 3 kechayu 3 kunduzni o'tkazdi.
Ba'zida u alaxsiraganday bo'lar va ko'ziga bir nochor kulbada uvada to'shakda jon berayotgan chol ko'rinardi. O'sha chol ham ochlikdan o'layotganday bo'lardi. 4-chi kunga o'tganda danglar odam emas, tirik murda bo'lib qolgandi. U ilgargi ovqatlardan qolgan qutganlarni qo'ymay yig'ishtirib yedi va tosh polga yoyib qo'ygan bo'yrani kemira boshladi. Bu ham bo'lmadi shekilli, bankir ovqat so'rab Pepinoga yalinib yolvora boshladi. Bir burda nonga 1000 frank to'layman dedi. Pepino esa miq etmadi. 5-chi kuni danglar emaklab zo'rg'a eshigi oldiga bordida tizza cho'kib nola qildi. Siz xristian emassiz. Siz xudoning mo'min bandasini qasddan och qoldirib o'ldirmoqchisiz. Qani mening yor birodarlarim? Qani endi ular? Deb yuz tuban yerga yiqilib tushdi. Birozdan so'ng boshini ko'tarib qichqirdi. Boshliqni chaqiring menga, boshliqni. Shu yerdaman, dedi Vampa xuddi yer tagidan chiqqanday. Nimani istaydilar janob oliylari? Mana, so'nggi oltinlarimni ham oling, dedi danglar hamyonni uzatib. Meni shu yerda qoldiring. Umrim mana shu g'orda o'tsin. Meni ozod qilib yuborishingizni so'ramayman. Tirik qo'ysangiz bas. Menga boshqa hech narsaning keragi yo'q.